bir kunda ikki marta ovqatlanishlik bu isrofgarchilikdandir deganlar biza tong ottirdik birortamizni ayolimiz yo kelinimiz oldimizga bir piyola choy yo bir burda non qo'ygani yo'q hali mana shu xonadonga keldik xonadon egalari mana shuncha ne'mat oldimizga qo'yib hozir birinchi taomni iste'mol qildik yana birozdan keyin ikkinchi taom yeyiladi payg'ambar alayhissalom bir kunda ikki marta ovqatlanishlik isrofgarchilikdandir deb tursalaryu biza bir o'tirganni o'zida ikki xil taom yeyapmiz shuni shukrini ado qilyapmizmi yo'qmi shuncha ne'matni evaziga ollohga ibodat qilyapmizmi namozini o'qiyapmizmi yoki shariatimiz bizga taklif qilgan boshqa ishlarni qilyapmizmi shuncha ne'matni yeb ochlik chanqoqlik balosini ko'rmasdan yashayapmiz ota bobolarimiz bu ne'matni yetti uxlab tushlarida ko'rmaganidi biza shuncha ne'matni yeb haliyam xudo qaytargan yo'ldan qaytmasak xudo ichmagin degan narsani ichsak xudo chekmagin degan narsani cheksak buni shukrini so'raganda qaysi bet bilan qaysi til bilan buni ado qilamiz qani parvardigor to'g'ri shuncha ne'matlar beruvding lekin san buyurgan ishlarni qilmadim san buyurgan ibodatlarni qilmadim namozlarni o'qimadim san qaytargan yo'ldan ham qaytmadim deb qaysi uzrimizni ollohga arz qilib olloh qaysi uzrimizni qabul qiladi shuncha jamoat oramizda namoz o'qimaydiganlar ham o'shanchadir bugun bomdodni o'qimaganlar ham a shunchadir kechagi besh mahal namozni shunchaki o'tkazib yuborganlar ham anshunchadir bugun peshinni o'qimaydiganlar ham asrni o'qimaydigan shomni o'qimaydiganlar ham shunchadir qani shukuri desa ollohga nima deymiz shukurni til bilan aytishni foydasi yo'q o'zingga shukur parvardigor bilan foyda yo'q bu shukr qabulemas bu ne'matni shukrini faqat sajda bilan qilingan shukrni qabul qiladi shuncha behisob beadad ne'matlar berdi buni shukri faqat ibodat bilan peshonani sajdaga qo'yib subhana robbi alo deyish bilan ado bo'ladi boshqa yo'l bilan bu shukur qabul emas birodarlar o'ylanglar umringlarni ko'pi o'tib bo'ldi tobora qabrga yaqinlashyapmiz tobora munkar nakr savoliga yaqinlashyapmiz man robbuka va man nabiyuka va ma dinuka va ma kitabuka degan savollarga bugun javob topib qo'yish kerak azizlar